Ibrohim alayhissalomni ikkita oilasi bo'ldi: Hojar va Sara onamiz. Hojar onamizdan Ismoil alayhissalom dunyoga keldi. Ismoil alayhissalomdan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib yuborildi. Ismoil alayhissalom payg'ambar va bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam payg'ambar. Uni orasidagi Ismoil alayhissalomni to Rasululloh sollallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan farzandlarning ichida payg'ambar chiqmadi. Ammo Sara onamizdan Ishoq alayhissalom payg'ambar bo'lib yuborildi. Yaqub, Yusuf, Ayyub, Yunus, Musa alayhissalom, Harun, Alyasa, Ilyas, Davud, Sulaymon, Zakariya, Yahya, Isa alayhissalom. Lekin Imom Shofiy aytganlaridek, butun payg'ambarlarga berilgan mo'jizalar deyarli Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga berildi. Masalan, Musa alayhissalomga dengiz yorildi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oy yorildi. Musa alayhissalom hassalari bilan toshga urib suv chiqardilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barmoqlarini orasidan suv otilib chiqdi. Sulaymon alayhissalomga shamol bo'ysundirildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga buroq bo'ysundirildi. Yusuf alayhissalom azizi Misr, Misrning eng azizi edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyoni azizi. Iso alayhissalom o'liklarni tiriltirdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam siz u bizdan tashkil topgan o'lik qalblarni tiriltirdi. Deyarli hamma payg'ambarlarga berilgan mo'jiza Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga berildi. Biz bironta payg'ambarni orasini ajratmaymiz. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Hamma payg'ambarga iymon keltiramiz.